Şimdi umuman bu yan kuddu ise hukukuzarlıkta o para geldi bu hukukuzarlık. Ya mamuri ya cinayi hukukuzarlık. Bu nafakat prezident tomonidan balki o'sha qonunlarni ham minsimaydigan yoki o'sha bajarmaydigan shaxslar ham uchrab turadi. Nafaqat bu yo'nalishda, bu sohada balki boshqa jinoyatlarni sodir qiladiganlar ham bordi. Qonun bo'lishiga qaramasdan, farmon bo'lishiga qaramasdan. Albatta, prezident tomonidan moratoriy joriy qilinganiga hali hech qancha bo'lmasdan turib, hech qancha vaqt o'tmasdan turib bunday ishlar bo'lgani albatta bu ajablanarli hol, hamma hayratda qoldi. Ben bir narsani bu yerda ta'kidlab o'tmoqchiman. Mana shu farmon e'lon qilinguniga qadar davr bilan hozirgi davr agar o'rtasida taqqoslaydigan bo'lsak, haqiqatdan ham mana shu farmonda moratoriy e'lon qilingandan keyin daraxtlarning noqonuniy kesilishi keskin kamaygani kuzatildi. Mana biz yuksalish milliy harakati bilasiz, biz o'sha o'tgan yili aksiyani ham e'lon qilgandik, noyabr oyidan million daraxt aksiyasi nima uchun e'lon qilgandik? Chunki o'sha paytgacha bizga juda ko'plab murojaatlar kelib tushgandi jamoatchilik tomonidan shu noqonuniy daraxtlar kesilishi juda avj olib ketgandi. Hozir mana ko'ryapmiz, mana shu moratoriy qabul qilingandan keyingi davr mobaynida keskin kamayganini ham alohida e'tirof etish kerak. Men aytmoqchimanki, bu farmon bo'lishiga qaramasdan hamma yoqda kesildi deyish noto'g'ri bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, haqiqatdan ham biz ham mana shu oddiy fuqaro sifatida ham mana shu ekologiyani kelajakka o'ylaydigan inson sifatida aytamanki, keskin qoralaymiz albatta bu holatni. Siz Qonunchilik palatasining deputatisiz va deputatlarga taalluqli bu yerda developerlar masalasi bor. Mana biz yaqinda intervyu qilganimizda samarqandlik jurnalist, bloger Karimberdi To'ramurod shunday bir misol keltirdi. Men so'radim. Nega sizlar shahardan tashqarida qurmaysizlar-da shu yonma-yon qilib shu bolalar bog'chasi, bolalarda o'ynaydigan maydonchasini o'rniga uy qurasizlar. Natijada shu 6-7 qavatdagi odamlar bir-biriga piyolada choy uzatsa bo'ladigan yaqin bo'lib qoldi desa, o'sha qurayotganlar aytgan ekanki, u yerga kanalizatsiya, boshqa tizimlarni tortib borishga ketadigan pulga bu shaharda ichida bir necha domlarni qurish mumkin degan. Ya'niki bu narsa butun respublika bo'yicha kuzatilyapti. Parlamentda mana shu ko'p qavatli binolar joylashgan, atrofida ozgina joy bo'lgan joylarni bermaslik. Chunki buni oqibatda kanalizatsiya, o'sha drenaj tizimlari ham zo'riqib dosh bermay qolayotgani aytilyapti-da. Shuning uchun mana shu masala parlamentda ko'rilyaptimi? Yaxshi masalani ko'tardingiz. Umuman xorijiy mamlakatlarda ko'rsangiz, o'sha yangi, ayniqsa savdo ko'ngilochar joylari yoki o'sha aholi turar joylar o'sha shahardan chetga qurilish tendensiyasini kuzatyapmiz rivojlangan davlatlarda. Bizda men alohida ta'kidlamoqchiman, mana o'tgan yili boshlandi urbanizatsiya. Urbanizatsiyani joriy qilish, tezlashtirish urbanizatsiya masalalari. Men o'ylaymanki, shundan keyin albatta infrastruktura birinchi o'rinda turibdi. Biz infrastruktura bo'lmagandan keyin har qanaqa tadbirkor o'sha shaharni markazida qurish xohlaydi. Davlat tomonidan ham davlatni vakili sifatida qarasa, ular uchun ham o'sha tadbirkorlikka yo'l ochib berish kerak. Ular o'sha tadbirkorlik qilsa davlatga tushum keladi, rivojlanadi o'sha hudud. Albatta, biz hozir bu gap bilan men aytmoqchi emasman. Hozir davlat faqatgina tadbirkorlarga shahar markazida joy beradi, shaharning chetida joy bermaydi. Hozir bizda qonunchilikka ko'ra viloyatlarda, o'sha uzoq olisdagi hududlarda tadbirkorlik bilan shug'ullansa, ularga belgilanadigan soliqlar farqi bor, yengillik yaratilgan. Lekin shunga qaramasdan tadbirkorlar ko'p harakat qiladiki, markazda uy-joy qurishga yoki bo'lmasa markazda turli xil o'sha binolarni qurishga harakat qiladi. Buning uchun biz o'sha yo'ldosh shaharlar tizimi mana hozir bu narsa ustida ishlanyapti. Mana shu urbanizatsiya to'g'risidagi qonunni qabul qilinishi va eng asosiysi tadbirkorlarga boshqa hududda qursa davlat tomonidan kafolat bo'lishi kerakki, yetarli infrastrukturani qilib berish. Kerak bo'lsa 3 yil, 5 yil, 10 yil, 20 yillik ularga imtiyozlar beriladigan tizim joriy qilinsa, shundagina biz mana shu noqis hodisalardan va ikkinchi tomondan o'sha hududning ham rivojlanishiga olib keladi. Yakkasaroydagi hodisadan keyin 81 tub daraxt o'rniga 150 ko'chat ekildi va Toshkent shahar prokuraturasi har bir tumanda 1 million daraxt o'tkazish tashabbusi bilan chiqdi. Endi bu yerda parvarish talab qilinadi. Buni imkoni bo'larmikin? Shu misol uchun aynan Yakkasaroy haqida 150 tub haqida gapiradigan bo'lsak, o'sha ko'rgan bo'lsangiz, aholi o'sha atrofda turadigan mahallalardagilar o'zimiz qaraymiz. O'zimiz mana shu daraxtlarning har birini unib o'tishiga
chiqaringiz degan bir o'zlari tashabbus bildirishyapti. Endi 1 million daraxt deganingizga men juda olqishlayman shu o'sha prokuror tomonidan bu taklifni bildirilgani, mana shu tashabbusni har bir tumanda milliontadan daraxt ekishi. Bilasiz, biz o'tgan yili o'sha 1 million daraxt aksiyasiga start berganmiz. Mana shu aksiya boshlangandan beri qariyb 2 million daraxt ekildi. Buxoro viloyatida, Navoiy viloyatida buni parvarish haqida gapirdingiz, haqiqatdan sizni xavotiringiz o'rinli deb o'ylayman, lekin bir narsani tushunish kerakki, u parvarishida har birimiz, ayniqsa jamoat tashkilotlari, ekologik partiya, ekologiyani himoya qiluvchi nodavlat tashkilotlar, shu jumladan Yuksalish umummilliy harakati ham birgalikda mana shu parvarishini ham har bir daraxtni, har bir yangi ko'chatni unib o'sishiga hammamiz mas'uliyat bilan yondoshishimiz kerak. Va biz ham ko'rgan bo'lsangiz, biz mana shu prokuror tomonidan har bir tumanda millionlab daraxt ekiladi degan tashabbusni bildirganda Yuksalish umummilliy harakati bayonot bilan chiqdiki, biz bu tashabbusni qo'llab-quvvatlaymiz va mana shu parvarishida ham kerak bo'lsa, qo'ldan kelgancha hissamizni qo'shishga, yordam berishga tayyor ekanligimizni bildirdik.